Assalomu alaykum, qadrdon namozxon muxlis. Omonmisiz? Sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, barchangizga, barchamizga juma ayyom muborak bo'lsin. Sizlar bugungi 28-noyabrgi namoz jadvali bilan tanishmoqdasiz. Iltimos, kanalimiz yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Bu barcha beminnat xizmatlarimiz siz azizlar uchun. Azizlar, eslatib o'taman, like bosish tekin. Like bosamiz, videolarni oxirigacha ko'ramiz va kanalda yangi bo'lsak obuna bo'lamiz va yaqinlarga tarqatamiz videoni. Azizlar, yana eslatib o'taman, Telegram kanal ochganman. Mana shu сообщение bo'limiga закреп qilib qo'yaman. Telegram kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bu kanalda namoz vaqtlari chiqmay qolgan holda ham Xudo xohlasa Telegram kanalda har kuni namoz vaqtlari chiqib boradi azizlar. Shunday ekan, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Xayrlashmaymiz, keyingi efirgacha deymiz. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.